Hayoti dunyoda yashayotgan bandalar ichida eng baxtli banda bir kunda 5 mahal namoz o'qiydigan banda ekan. Nima uchun? Bomdod namozini 2 rakat sunnatini o'qiydi, alhamdulillahni albatta o'qiydi. Subhana robbiyal azimni kamida 3 marta, 5 martadan aytadi. 5 mahal namoz o'qiguvchi banda bir kunda Robbisini nomini, zikrini 1000 martadan ko'p Allohni eslaydi ekan. Qani namoz o'qimayotganlar Allohni 100 marta eslayapsizlarmi? Namoz o'qiguvchi namoz ichida qa'dada joyi pok, badani pok, qiblaga qaragan holatda mani mag'firat qilgin, gunohimni kechirgin, ota-onamni gunohini kechirgin deb 11 marta duo qilyapti. Namoz o'qimayotgan insonlar 11 marta ota-onangizni eslayapsizmi, gunohini so'rayapsizmi? Kunduzni esdan chiqargan bo'lsak, alhamdulillahi robbil alamin deb hozir aytaylik, azizlar.